Masalan, deylik, Spark olgan bo'lsa bir 7000 dollarga, Sparkiga sizda o'zingizda yo'q, lekin unga aytyapsiz, bundan zo'ri nasib qilsin deyapsizmi? Ha. Farishta tepangizda turib sanga nasib qilsin deydi. Unutmang, sizni duoyingizdan ko'ra farishtaning duosi birinchi ijobat bo'ladi. Undan ko'ra sizga beradi Xudo birinchi. Ha, bizdachi yonib, kuyib, prinsipga bundan o'taman deb ketdim deydi, bir joyga borib ishlab mashina olaman deydi, u deydi, bu deydi, наоборот, minus 5000 dollarda kirib keladilar. Niyatni to'g'rilash kerak birinchi o'rinda. Musulmon deganda biz boshiga do'ppi kiyib olish tushunmaylik, bolalar. Musulmon deganda bo'ldi, jog'iga soqol qo'ysa bo'ldi deb tushunmanglar, bolalar. Musulmon deganda o'lgan dadasini yo onasini tushida ko'rsa holvetar qilish tushunmanglar. Bu holvetar, bu chalpa, bu diniy narsa emas bular. Yo isiriq, yo nimadir nima.